Hey, yema o'sha do'chani. A pishsin shu o'lgur ya. Hamma yeyapti-yu, dada. O'zi hozir ayron ichdik. Do'chadan keyin hojatxonaga admin bo'lasan. Dada, ana mashinangizni mindimda, ne streshga chiqib qolibman. Ne mashina dish bang pishdi mashina. San bola yomon zarar ko'randa bossan de. Boshina qani? Metalonga topshirib yubordim. Asablaringiz joyiga kelgandan keyin kelaman. Dada benzinga o'tiribman, benzinga. Benzin to'kilib ketgan ekan. Maktabga kiyadigan shimim. Shu bolamni oxiri o'liksa qo'yaveraman de. Voy! Molxonada benzin bor! Dada hojatga kirib yigitni bitta yaqin haligi benzin bor edi-yu, yo'li ketib qoldi. Zarar ko'randa jonimga tegding. Bor yo'qol. Odam bo'lganingda qaytib kelasan, mol. Men sizga hali ko'rsatib qo'yaman. Qanaqa odam bo'lib kelishimni ko'rasiz, vaqt ko'rsatadi. O'nta qo'y yonib ketdi. Dalada deb o'ylayapti. Kimi? Пожарныйdan keluvdik. Molxonangiz yonayotgan ekan. Ey, yo'qol ey. Tushuntirish xati yozib bersam bo'lmaydimi, dada? Molxonangizda gaz balon ham bormidi?